I have bad news for you. The results are not very positive. Yine oyunu sağınıp size. On kavağım uçtu ya, çep kavağım uçtu ya. Kurmagan narsangni yozma bolam. Yozma. Siz sher yozasizmi? Yurgil. Dalalarga ketaylik do'stim. Abdulla Oripov degan yosh iste'dod chiqibdi. Hanifa, bilasanmi? Men ham o'z juftimni topishga qaror qildim. Yosh shoir Abdulla Oripovning ilk she'riy to'plami. Uning she'rlarida Sherxonni uyg'oqlikka da'vat etadigan ruh bor. Abdulla Oripovning she'rlari sovet mafkurasiga butunlay zid. Aytgum bu kun u manim, manim. O'zbekiston vatanim manim. Nega men O'zbekiston mening vatanim deb ayta olmayman? Мы должны изучить этого Арипова. Sizə bu işinizni adabiyot ham, gələcək avlad ham keçirməyid. Navruz məsələsi muhakəmə qılındı. Вообще kerak emas bu bayram dedilər. Ağır bu Navruz bayramı ata-babalarımızdan qalğan utumku, ha? Sən bizni keçirdin. Ey Navruzumuz. Davrın içində yaşayıb durub, davrın xidmətini qılış başqa. Lakin davrning ichida majburan xizmat qilish mutlaqo boshqa. Abdulla Oripovning o'zi mustaqillik bilan tabriklayapti mana. O'rtoqlar, bunaqa provokatsiyaga ishonmanglar. Har yili o'tkaziladigan zomin seminarining tashabbuskori ham shaxsan o'zlari bo'ladilar. Oripov Abdullaga oltin yulduz medali topshirilsa.